Eldor Shomurodov yilning eng yaxshi legioneri deb tan olindi. Championat.aziya va Transfermarkt ma'lumotiga ko'ra, Eldor Shomurodov chet elda faoliyat olib borayotgan eng yaxshi o'zbek futbolchisi deb topildi. Başakşehir hujumchisi Jahon chempionati yo'llanmasi uchun kurashda terma jamoaning asosiy figuralaridan biriga aylandi. O'zbekiston Superligasining eng yaxshi futbolchisi sifatida Igor Sergeyev e'tirof etildi. Mavsumning eng yaxshi murabbiyi esa Neftchini chempionlikka olib chiqqan Vitaliy Levchenko deb topildi. Surxonning eng yosh futbolchisi Rustam Turdimurodov mavsumning eng yaxshi yosh futbolchisi bo'ldi. U 8 ta gol urib, 3 ta golli uzatma amalga oshirdi. Shuningdek, Championat.aziya va Transfermarkt O'zbekiston Superligasining ramziy jamoasini ham e'lon qildi. Unda Paxtakor darvozaboni Vladimir Nazarov o'rin oldi. Bu mavsum davomida 22 o'yinda qatnashib, 15 tasida darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi va umumiy hisobda atiga 11 ta gol o'tkazib yubordi. Himoya chizig'ida Dinamo Samarqanddan Jahongir Urozov, Neftchi sardori Anvarjon G'ofurov, Paxtakordan Hoji Akbar Alijonov hamda Nasafdan Sherzod Nasrullayev joy oldi. Yarim himoya chizig'ida esa Neftchidan Ikromjon Aliboyev va Jamshid Iskandarov, Paxtakordan Bashar Raysan joylashdi. Hujum chizig'ini Sug'diyonadan Lyubchi Doriyev, OKMKdan Xurshid G'iyosov va Paxtakordan Igor Sergeyev tashkil etdi. Sergeyev mavsumda 20 ta gol urib, eng yaxshi to'prar bo'ldi.